O'g'il farzand ko'rish uchun nima qilish kerak? Hamma ayollar beradigan savoli shu. Avvalambor, bu Ollohdan. Lekin meditsina tomonidan isbotlangan usullarni sizlarga sanab o'taman, bo'lishaman. Faqat aytib qo'ying, bu sirlarni hamma ginekologlar aytavermaydi. Avvalo, jinsiy aloqani kunini tanlash kerak. Birinchi o'rinda siz ovulyatsiya kuningizni bilishingiz kerak. Agar o'g'ilga siz harakat qilmoqchi bo'lsangiz, ovulyatsiya kuningiz o'sha kuni yorildi, orqa Douglasda жидкость bor, желтое тело tanasi ko'rilganda, o'shandagina jinsiy aloqa bo'lishi kerak. Chunki X Y xromosomasi, Y bu o'g'ilga xromosomasi juda yam kam yashaydi. O'sha kungi aloqa esa sizning o'g'ilga bo'lgan foizini oshiradi 60-70%ga. Shuning uchun ungacha er xotin tayyorlanishingiz kerak. 3 oy beriladigan ovqatlar, dietalar, dorilar bor, vaqtida ichasiz. 2 oy, 3 oy sizlarni ovulyatsiya kunlaringizni bilib olishimiz kerak. Keyingi oy esa sizlarni ovulyatsiya kuningizni poylagan holda, bilgan holda, sizda agar yorildi ovulyatsiya deb o'zicha aytgandan keyin, o'sha kuni yaqinlik bo'lishi kerak. Inshaalloh, sizda o'g'il bo'ladi albatta. Shuningdek, erkaklarning dietasi juda muhim. Kaliy, natriy elementlari ko'p bo'lsa, o'g'il ehtimoli kuchayadi. Stop, 100% kafolatlangan narsa yo'q. Birinchi o'rinda sizning salomatligingiz va nasibangiz, lekin to'g'ri yo'nalish berishimiz mumkin. Bu videoni kimga yuborishni o'zingiz yaxshi bilasiz.